Videoda ovoz sifati katta ahamiyatga ega. Shuning uchun ham diqqatni jamlashda motivator va shaxsiy brendni rivojlantirayotgan shaxslar shu kabi mikrofonlardan foydalanishadi. Bu mikrofon yoningda tursa-chi, odamlarga motivatsiya bergin kelib qolar ekan. Bu mikrofon ovozi shirali va dinamichni yozgan uchun hech qaysi petlichkali mikrofon bu sifatni sizga ta'minlab bera olmaydi. Bugun sizlar bilan Shure MV7 podkast va vokal mikrofoni obzorini ko'rib o'tamiz. Ona yurtda Amerikaga tegishli Shure mikrofonni shu kabi taniqli insonlarda ko'rgan bo'lishingiz kerak. Bo'ldi, obzor tugadi. Shuncha taniqli inson foydalanar ekan-u, sizni ikkilamasiz. Garochi shu va boshqa texnikalar bo'yicha Unisol uz do'koniga murojaat qilsangiz bo'ladi.